Assalomu alaykum barcha YouTube kuzatib o'tirgan aka-ukalar va opa-singillar. Aziz akalar, ukalar, bugungi chislomiz 28/08/2024, ya'ni kechislo 28-avgust. Esanboyga qarab ikkita yo'lga chiqardik mana. Inshaalloh agar qizariyat qayergacha yetib boradi, ko'ramiz. Akkumulyatorlari 76lik akkumulyator 6 dona murabi. Katta murabiydan albatta avto shahar tuz murabiysi. Zapaska balonlar, zaryadniklar hammasi qoidaga bor. Yana bir bor yetib borganda, ya'niki yo'l-yo'lakay polni sizlarga syomka qilib ko'rsatib boraveramiz. Biz bilan qoling, albatta yangidan yangi qiziqdan qiziq videolarni tomosha qilaverasiz sizlar. Mana kuzatib o'tirgan aka-ukalar. Bojidaga keldikdan 5-1-2 kilometrlab qoldi. Murabbiylar hali asad o'zlari kelyapti. Akkumulyator bo'lgan yo'q. Egasidan borib hali so'raymiz, kilometr necha kilometr yurib kelganini ko'rsatdi. Agar to'g'ri kelayotgan bo'lsa, bemalol ko'rsatishi mumkin. Mana shu joylarni kimlar bilsa. Mana azakalar, ukalar ko'pirdan ham o'tyapmiz. Akkumulyatori 76lik. Murabbiyning nomi avto shahar tuz. Mana shu murabbiylar mana doira. Bu taraf. Radio interes kimgadir qiziqarli bo'ladi azakalar, ukalar. Mana ko'rib turganlaringizdek, bemalol tomosha qilishingiz mumkin. Mana bu taraflar. Mabodo bizda mana shu joylardan kuzatadigan aka-ukalarimiz kanalda yangi bo'lgan aka-ukalar. Qayerga boramiz? Egalariga topshirguncha syomka qilaman. Mana egalari o'tirdi. Haydab ketyapti. Tasi oldinda, bu yoqda ketyapti. Nariyoqda. Mana aziz obunachilar, kuzatib o'tirgan aka-ukalar, ikkita murabbini egalari ko'ryapti buni yo'lda. Bu qaysi qishloqqa ketyapti? Xo'jabulon qishlog'i. Hozirdan moment Birlash qishlog'idan Shurgacha keldik. Hali zaryati o'lib qolgan yo'q. Zaryati dalishi yana bor. Iskara bozorigacha necha kilometr? Mungim necha kilometr iskara ketish? 1 kilometr. Ha? 70 bor-da. Bizdan 70 ham Xo'jabulondan. Bu yerchi hozir Xo'jabulongacha necha kilometr bor? Mashinada ko'ring, necha kilometr bo'lsa ham. Qarasin. Bu yer 40 kilometr bormi? 32 kilometr. 40 bu. Iskaragada 30 kilometr, 60. 35 mi? 70 kilometr. 70 kilometr. 70 kilometr. Ha, 70 kilometr ketdim deni. 70 kilometrni bosib ketsizlar. Qishloqdanmi? Qishloqda kelyaptimi? Ha. 65lar bosibsizlar. 60, 65, 60 ham. Mana 60 kilometr jiribdi. Bolalar, zapaskalar polni oldiga tushib ko'rib. Zakaz qiladigan aka-ukalarimiz zakaz chiqlar. Yisanboyga zakaz bo'lgan abi. Mana key murabbiy. Bu signalizatsiyasi. Mana. Aldal shu juradi, zaryati bor. Akkumulyator 76. 4 ta amortizator, dopalnitelni pruzinasi bor. Ramalar 8lik. Ustadini ustadini ochiladi, fasadini ochiladi mana. Mana yon boshda ko'rib turganmisiz, kanali nomi ham turibdi uni. Ramay zavod zakasi bo'lgan mana. Tablolari shep bilan zavodi bo'lar. Qay yana nima deb qolamiz? Sog'omon bo'lingizlar. Ha, undan keyin chiqadi. Negalariga topshiryapmiz.